hozirgi kunda juda ko'p o'smir, o'spirin yoshlarda tabletkalar yoki ichkilikbozlikka rujuq qo'yish holatlari kundan-kunga ko'payib bormoqda. Bunga sabab nima? Asosiy sabablardan biri bu bolalardagi bolalar xuddi ko'zaga o'xshaydi va mana shu ko'zani nima bilan siz to'ldirgan bo'lsangiz, bola o'sha orqali shakllanadi. Lekin afsuski o'sha ko'zani biz vaqtida chiroyli narsalar bilan bezatmaganimiz, to'ldirmaganligimiz bois farzandlar o'sha ko'zani nimadir bilan to'ldirishga urinishadi va bu afsuski ichkilik, narkotik, qimorvozlik yoki telefon o'yinlari bo'lishi mumkin. Shuning uchun farzand bilan har kuni shug'ullanish kerak, gaplashish kerak, qiziqishlari bilan ishlash kerak va qiziqqan narsasiga albatta bering. Bu bo'lishi mumkin faqat IT yoki faqat ingliz tili emas, hurmatli onalar. Bu bo'lishi mumkin musiqa to'garaklari, bu bo'lishi mumkin rassomchilik to'garaklari, bu bo'lishi mumkin farzandingiz uchun suzish to'garaklari, taekvondo to'garaklari yoki farzandingiz qiziqadi aktyorlik mahoratiga mana shu to'garaklarga ham berib ko'ring. Chunki hozirgi kunda juda ko'p ota-onalar faqat IT va ingliz tili ko'proq berishyapti. Bu yomon emas, lekin farzandlarni zo'rlab, majburlab berish bu juda ham katta xatolarga olib keladi. Farzand yonib borish kerak darsga, farzand qiziqib borish kerak. O'shanda juda ham katta yutuqlarga albatta farzandingiz erishadi.